Boshqalarning onasi va mening onam. Oya, ovqatga qancha tuz soling? Bir qoshiqmi, ikki qoshiqmi? Asal qizim, tuzni katta qoshiqda solmaydi, kichkina qoshiqda soladi. Chamalab, chamalab soladi. Xudoyman, ket ko'r, mana bu farosat nimaga berilgan? Farosatli ishlar og'rimaydi, tugab qolmaydi. O'zi sotingni topgansan-da, yo sani tuzing ko'p, yo tuzing kam. Oya! Oya! Qora shubamni ko'rmadingizmi? Asal qizim, qora shubingiz mana. Ko'r, bekir. Mana bu ko'z nimaga berilgan? Mana bu ko'z nimaga berilgan? Ko'rva chaqib tuqqanmanmisan, ha? Hozir borib topsam, ko'zingni o'yib olaman. Asal qizim, siz ham katta qiz bo'lib qoldingiz. Shu desangiz, Muslimjondan suv ichib keluvdi. Kiyovmisan, kiyov bo'ladigan bola. Ko'zingizda hech kim bo'lmasa, shu Muslimjonga turmushga chiqing. Sizlar nima desangiz, shu oyijon. Voy, baxtli bo'ling, qizim. Anu zot pas Muslimdan suv ichib kepti. Nimamish? Sevarmish. Ha, sevmiy bo'lar. Shunga tegasanmi? Tegaman, oyi. Voy, sharmanda. Voy sharmanda, voy sharmanda. Voy qiz bola bo'lib turib, onangdan uyalmasdan tegaman dedingmi? Ha, erstiramay ketgur. Ha, erga tegmay o'lgur. Voy dadasi, voy bu qiz sharmanda qildi bizni.